Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, sizlar bilan Rustamjon. Bugun biz Namangan shahridagi mana Nexia bozorlarida yuribmiz. Mana ko'rib turibsiz. Har xil turdagi Nexialar bor. Mana shu Nexia 1, Nexia 2 narxlarini bugungi dasturimizda sizning e'tiboringizga taqdim etamiz. Videoni diqqat bilan tomosha qiling va Nexia egalariga qo'ng'iroq qilib, bemalol kelishib olishingiz mumkin. Endi esa ekraningizda dollar hamda rublni bugungi kundagi so'mga nisbatan kursini ko'rib turibsiz. Azizlar, videoni tomosha qiling va zavqlaning, kanalimizga obuna bo'ling, like bo'lsang, umringiz uzoq bo'lsin. Hurmatli obunachilar, kelib bo'linglar, mana Nexialardan olib bo'linglar. Bugungi dasturimizda mana Nexia narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Nexia 2 2009 aka. 2009-yil chiqqan Nexia 2. Aka, buni kraskasi qanaqa? Top-toza. Top-toza, birorta joyda yo'q. Pitno-mitno chizig'imiz ham yo'q-a. Bo'ldi aka. Mashinamizni mana ko'rishini ko'rib turibsiz. Mana shu Nexia umumiy plandagi ko'rinishi 2009. Aka, yurganini ko'rsataylik a bo'lmasa. 170 mi yurgan xolos. Ko'rsatib berasizmi aka? Ana mashinamiz saloni. Bo'ldi. Salom aytyaptilar aka, Rossiyadagi hamyurtlarimizga. Rossiyadagi barcha meni ko'rayotgan oshnalarimga salom. Har kuni mana shu kanalni kuzatib yuraman. Rustamjon kanali. Obuna bo'linglar deb, Rustamjon. Obuna bo'linglar kanalga. Bo'ldi, aka, rahmat. Mana bozorga kelinglar, mashina olinglar. Bo'ldi, xo'p. Mashina olib chiroyli qilib, yaxshi kunlarda minishsin aka. Qani bitta ko'rsataylik aka. Mana 170 ming yo'l yurgan, hozir yaqinlashtiramiz. Mana 170 ming yo'l yurgan. Aka, tarbiyadalar. Tarbiyadalar. Mayitxonlarga ishlayapti, mana. Pechkalar ham ishlayapti. Hamma narsa chotki aka. Motor rasxod, pasxodlar yo'q aka. Xodavoy ham yaxshi. Xodavoy ham yaxshi, xo'p. Gazma aka, bu orqasini ham o'sib ko'rsataylik. Xo'p. Orqa tarafdan umumiy ko'rinishi mana. Mana temir gaz balon ekan, zapaska balonlari joyida mana ko'rib turibsiz. Nechtalik bu? 100 tali. 80 tali. 80 tali ekan. Aka, bu necha pul deyapsiz mashinamizni? 6000 kam bor. 6000 kam bor. Bozor bo'ldimi aka? Necha pulga bermadingiz? 5-7 ga bermadim, 10 kunda beradi degan pulini. Yo'q, mana haqqi beraman dedim. 5-7 ga 10 kunda qilib beraman dedingiz, bermadingiz. 5-7 naqd sanasi bera olasizmi obunachilarga? Bu sira sanasi beraman. Bugun sira sanasi berasiz. Aka, bo'lmasam telefon raqamingizni aytavering. 94-li. 94-li. 179-da. 179. 89-da 32-da. 89-da 32-da. Aka, ismingiz nima? Nur Mirza. Kat? Nur Mirza. Nur Mirza aka, telefon qilib bemalol kelisha olasizlar. Aka, rahmat. Yo'l qurg'on qishlog'idanman. Qayer? Uchini yo'l qurg'on. Uchini 3 tumani yo'l qurg'on qishlog'idanlar. O'zlariniki. Bo'ldi aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Salomat bo'ling. Kelib turing. Olganlar ham nasib qilib chiroyli yaxshi kunlarga minasiz. Aka, rahmat. Reklama qilganlar ham umr uzoq rizq bo'lsin. Rahmat aka. Hurmatli obunachilar, 2010-yilgi Nexia 2 ni mana 2010-yilgi variant. Ikki marta qaytara olamiz, lekin ishitib olsanglar bo'ldi. Xo'p, aka, buni motor patovi rasxodlari yo'qmi? Yo'q. Moskarovka hamma yo'q, jim, jim. Zo'r, a? Akkumulyatorlar yangi, motor 1.6 motor, a? 1.6 motor, Donis. Donis, Donis tramblon, a? Xo'p. Tramblon bo'lmadi. Donis. Xo'p. Donis Evro, tushundim. Xo'p, mana balonlari yurishi yaxshi. Kraskasi qanaqa aka buni? Krilo'da o'zgarma, kapotda bor. Kapotda bor, krilo'da bor, ha? Mashinada bir qarich bor. Bir qarich, ikkalasida ham? Jiddiy shikast, kalta yemagan maqir? Yo'q, hech qayerda. Hech qayerda yo'q, ha, aka, bo'ldi. Mashina yurishi yaxshi. Kilometrni ko'rsataylik bo'lmasa. 355 ming. 355 ming yo'l yurgan. Mana mashinamiz salonni ko'rib turibsizlar sizlar. Hozir aka kilometrni bizga ko'rsatib beradilar, probegini. Ungacha biz mana ularni mana ko'rib turamiz. Mana. 355 ming yo'l yurgan, ha? Yaxshi aka, xo'p. Xo'p, orqasini ham ko'rsataylik. Gazmi, benzinmi? Xo'p, aka, mana orqasini hozir ochib beradilar, mana ko'rib turibsizlar. Zapaska balon, kapron gaz balon. Zapaska. Zapaska balon joyida. Necha pul deyapsiz aka buni? 6000 kami bor. 6000 dollar kami bor, a? Bozor bo'ldimi? Qanchaga bermadingiz? 5300 ga bermadingiz, a? O'sha narx qaytarsa bera olasizmi aka? Qani? Ani kelisha olasizlar, ha, bozorku bu. Kelishib bo'lsanglar bo'ldi. Aka, variant variant ekan, qilib bera olasizmi? Yo'q, variant. Naqd sanaganga. Xo'p, aka, bo'lmasa telefon raqamingizni aytaverasiz. Hop, 93-li. 93-li. 406. 406. 0050. 0050. Ismingiz nima aka? Shavkat aka. Shavkat aka, telefon qilib murojaat qilib, mana olinglar, maza qilib mininglar. Aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Xo'p. Azizlar, mana Nexia 2 2010-yil chiqqan. Mana ko'rib turibsiz, yurishlari, hamma joyini ko'rib. Aka, o'tib oldirib berasizmi buni bitta? O'tib oldirib berasizmi bitta?
ko'rsatayli buni. Hozir mana izlak, nima qilamiz ungacha? Kraskasi qanaqa buni? Oldi bitta eshiklar bor, yengil mana. Yengil. Mana shu yerda hozir o'tib oldirib bersinglarchi bo'lmasa. Malolarni ko'rib turibsiz. O'tib oldishini ko'raylikchi, qani. Mana izlar ko'rib turibsiz, o'tib oldirib nima qilayman qilib beryaptilar aka? Bo'ldi aka, bo'ladi. Xo'p. Probegini ko'rsataylik bo'lmasa. Yurganman 197 ming yurgan xolasa? O'zingiz nomingiz nima aka? O'zingiz nomingizda dehqonchilik. Dehqonchilik. Xo'p. Gazmi bu? Gaz, temir bu. Temir gaz bola, hozir ko'rsatamiz bo'lmasa. Aka Rossiyada bilan salomatsa bo'ladimi? Bo'ladi aka, kimga aytasiz? Ulandagida. Aytaveray. Turganlarga. Barchaga salom. Bu qaysi anaqadan? Rustamjon kanali. YouTube kanali, ha. Doimo kuzatib boramiz. Xo'p. Zo'r do xolos kelib, netini bo'lsa, netini ketini, kelib mashinalaylik hamani. Aka rahmat sizga ham. Xo'p, mana mashina olgan keldik, doimo kuzatib borardi-da. Xo'p. Do hozir niyat bor, bugun nasib bo'lsa olamiz. Bo'ldi aka. Sizga ham nasibsa chiroyli mashinalar olib, yaxshi niyatlaringiz o'zingizga ham. Aka rahmat. Xo'p. Aka buni necha pul qilib berasiz? 5600 ga naqdga berib yuborasiz. Bo'ldi aka, tushundim. Nima men variantdan qilib yuborasizmi? Ajdaning ozginaga ham? Yo'q. Naqdga faqat. Bo'ldi aka. Tushundim. Bo'lmasa telefon raqamingizni berasizda bunga? 93216 2244. Ismingiz nima aka? Elmurod aka, telefon qilib murojaat qila olasizlar. Aka rahmat, bozoringiz bersin. Xo'p. Atli tomoshabinlar, mana Nexia 2. Birinchi Nexiamiz 2009-yil chiqqan aka. Xo'p, mana ko'rib turibsiz, ichlari, motorlari. Bitta o'tib oldirib berasizmi aka buni? O'tolishini ko'p qarab turganingizlar. Mana yengil o'tib oldi, ko'rganingizda mana. Mana tushunadiganlar mana ishlashini ham o'zingizlar ko'rishingizlar mumkin, yengil ishlayapti. Aka bo'ladi, rahmat. O'chirib qo'yaramiz, bag'da gapirib. Kraskasi qanaqa buni aka? Kaputda bor-a? Qolgan joyi tozami? Toza. Jiddiy shikast yetmagan, ichiga o'tmagan. Xo'p, motori ochilganmi, ochilmaganmi? Yo'q. Ochilmagan-a motor. Xo'p. Mana shu akkumulyatorlar yangi, to'rtta baloni, yurishi yaxshi, zo'r. Temir gaz balonmi? Temir gaz balon. Nechtalik? 100talik. 100talik temir gaz balon-a? Bo'ldi, ko'rsataylik bo'lmasa. Mana orqa tarafdan ko'rinishi mashinamizni. Xo'p. Mana mashinamiz zapas balonlari ham joyida ekan. Xo'p, demak, mana temir gaz balon. Yurganini ham ko'rsatib qo'yaylik aka. Nima qilib berasizmi? Qaqa buray. Mana yurganini hozir yo'qamiz. Pastga? Ha, o'mali yurg'izib yubormaysiz, ko'rasizlar. Ha, bo'ldi, o'zingiz qilib bering bo'lmasa. Shu kelti burangida oxirgacha emas. O'chingizda zamonmi? Pastga buraymi? Mana 299 ming yuribdi. Salkam 300 ming. Xo'p, aka nechib bilyapsiz buni? Bo'l o'chirib qo'yaring, ya'ni 6 ming kam bor-a? Bozor bo'ldimi aka? Qanchaga bermadingiz? 4700. 4700 qilishdi bermadingiz-a? Bo'ldi aka. Variant ajdaniy bormi? Yo'q. Yo'q, naqdga bo'ldi. Telefon raqamingizni aytib yuboring bo'lmasa. 99. 99li. 297 26. Ismingiz nima? Anasxon. Anasxon aka telefon qilib bemalol kelisha olasizlar aka. Rahmat, bozoringiz bo'lsin. Xo'p. 2012-yil chiqqan Nexia 2. Mana ko'rib turibsiz. 2012 kraskasi qanaqa aka? Kraskasi ash krilon ichida kapot. Krilon ichida kapotda bor-a? Jiddiy shikast yetmagan, ichiga o'tmaganmi? Yo'q. Hammasi yaxshi. Xo'p. 177 ming yo'l yurgan aka. Salonlarni ko'rsatamiz hozir mana. Nexiamiz saloni. Mana. Sinov nimadir bo'lyapti demaysizmi? Ha? Nimadir bo'lyapti demaysizmi? Bemozor aytdi-da. Aka buni sotamiz deb qoldi. Chiroyli qilib reklama qilib. Gazmi aka? Ha. Nechtalik? 3 talik temir gaz balonmi? Kapron gaz baloni. Xo'p, mana ko'rib turibsiz. Nechib bilyapsiz aka buni? 6400. 6400 kam bor-a? Bozor bo'ldimi?
Ha, bozuldu. Kançaya vermediniz? İndi, onu şuramayın. Ayta oraya, bir... 58'ye haz vermedi. 58'ye? Ha. Ha, ben kurdum bu zaman, boğa buluyordum. Yani 58'ye vermediler ki. Ondan yukarısı da telefon kılışıyorsun. Ben şu ayta koydum da. Ama her kıl soru şimdi, 2000'e soru var dedik Allah'a bak. Şu anki uçtaşını yıkıp koyduk. Hop, bu mesela ki telefon rakamıyız? 94. 94. 908. 81-32 ismiyiz mi? Rüstemcan. Rüstemcan, hakikaten teşekkür ederim. Kanalı mı oturuyor Rüstemcan? Oldu. Hop, bu mesela ki bunu variant acilini ilacı var mı? Buramızda. Variantken şerayet kibir arası. Hangi şerayet kibiriz? 50%, 30% mi? 10% mi? Variant bunda o da indi. Mesela... 2007'e geldi. 2007'de banken bu bir şey. Bank mı? Ne budur? Hullas telefon kısayla ağın. Kiliş arasıyla. Bana maşinemizi mümkün konuş. Akar Ahmet, bozor izi besin. Hop. 2003 yıl çıkan Nexia 1. Stal noy renk. Kraskes kanakı? Umuman yok. Umuman yok ha. 2003'lerde bu redki halette. Noy yok muş ne gen. Hop. Akar bunu halet kanakı. Motorları, balonları. Toza son stram balon ha. Moşina rasputi yok mu? Moşina rasputi yok. Akümülatörleri yenge gene? Yenge. Bana moşinemiz içi. Hop. Faraları yenge boşama gene. Balonlarını kurup durup siz. Kraskes teyme gene moşine gene. Hop. Salonu uçsak. 205 mi? 205 mi yürüyor ya? Bana bu salonu, prebege de. Piyane tozu magnetofonda. Hani orkasını yani kurup durursunuz. Hop. Hake bu gaz mı? Hake bu gaz mı? Gaz mı? Gaz mı hake bu? Neşteli? Yok, mahkemede telefon var. Üstteli kapron gaz balon ha? Bolu da kebun, neç bildi hepsi bunu? Bolu da kebun. Buna 5800 kembora. 5800 kembora? Toza kraskesi. Toza kraskesi, muşin halatı ideal. Bolu da kebun, mesela pazar buldun bu? Pazar iyi mi? Bu halsey klap bolu değil mi? Ha, indi başladın ha da? Ha kebun, mesela telefon rakamız bir orası? 94. Haridorlar. 94. 178. 178. 77.07. 77.07, ismi mi? Atkan bu akı telefon kılı benim olarak geliş arasında. Moşine zakon ne ha? Hop akı, rahmet. Bolu. O stil no rengi akı, bu ya fakat bu 2008 yıl çıkan Nexia 2. 2008. Hop, bana moşinemizin kurunuşu. Son İstanbul'u ne bu ya? Hop, bana akümülatörlerin haleti yakışı mı akı? Yakışı yani. Rasgoti yok mu? Bırtın ya rasgoti. Kraskesi kanakı, bırtın ya rasgoti yok. 30 foiz kraskesi var ha, kayıtları bugün. Balonların haleti yakışı mı? Balon ya inge, temirgaz. Temirgaz balon, ne işteli temirgaz balon? 100 deli temirgaz balon ha? Superkantisi. Superkantisi ne yani? Hop. Çileni kursa temiz bu mesele. Kança yürgen bu? 100.000. 100.000 yok veresin mi ya yanık mı? Yok veresin mi kursa tip? Magnetofonlar var ha. Hani 304 mi yol yürgen. Hop, salon ne görünüşü? Yaxşı, yumuşak sidin hala. Poli çihol var. Hop. Orka taraftan hep de kursatayalı gel. Hani gazların ha. Hani üstteli temir gaz balonu kurtulup siz. Zapaske balonlar. Joy'de, külüç hemen asım hani zapaske balonlar ha. Hop. Ne çifildi yapsa ki bunun üstünü? 5700 kembora. 5700 kembora. Bozor buldum ha ki? İndi bu. İndi bu. Yer talaptı. Yakşı ha ki bu mesela telefon rakamız bir orası. 94. 172. 172. 86.50. 86.50. İsminiz mi? Akim Alcan. Akim Alcan ki telefon kolu benim olan kiliş orası. Ha ki variant acıdan yakı bir orası mı? Nakti mi? Yapılışı orada. Hop ha ki. Mokri asfalt Nexia 2. 2002? 2015 yıl çıkan kraskes toza egem. Hake bu mayda çüyde nimeleri yem yok ha? Polni toza cevap ha? Kraskes toza Nexia.
Moshinani aka motorlar rasxod yo'qmi? Hammasi joydami? Motor bo'lgan bo'lmagan? Rasxod qilmay joyida hammasi. Hammasi joyida. Yaxshi. Nimalargacha almashtirilgan hujjatga? Nimalargacha almashtirilgan? Hujjatga remlarigacha almashtirilgan. Hujjatga remlar, ya'ni yangida. Xo'p. Mosha holat zo'rmi aka? Balonlari yangimi mana yuraveradi bemalol bexijolat mana. Xo'p. Yaxshi. Kraska toza. Bul probegini ko'rsataylik bo'lmasa. 90 ming yo'l yurgan-a? Xo'p, mana. Mashinamiz salonda. 90 mingmi? Ishona olamiz aka. 2015 kraska toza. O'zingiz minganmisiz axir? Men o'zingiz minganmisiz deyman. Xo'p, gazmi aka? Nechtalik? 80. Temir gaz bo'ladi, 80 talik. Bo'ldi, hozir ko'rsatamiz bo'lmasa. Mana. 80 talik temir gaz balon. Mana ko'rib turibsiz. Mana bu Nexia'miz, umumiy ko'rinish. Aka, bu nech pul deyapsiz? 7200. Kam bormi? Bozor bo'ldimi aka? Kecha yo'q. Xo'p, qanchaga bermadingiz? Eng balantini aytasiz. 6600'ga vermedim. 6600'ga vermedik. Ondan yukarısı telefon kılışıyorsun ha. Böyle ki bu mesela telefon rakamıyız da torus. 90 torlu. 505. 505. 95.30. 95.30 isminiz mi? İli olarak telefon kılıp benim olarak kılışıyorsun. Laker Ahmet bozor izmesin. 2014 yıl çıkan Nexia 2. Burası 40 mil yürgen. Ok rengli. Kraskesi kanı kı? Kraskesi yok. Toze. Kraskesi toze. Polichehol temir gaz balon. Ha, nechta li temir gaz balon? 100 ta li temir gaz balon. Qancha yurgandingiz? 140 ming yo'l yurgan. Motor rasxod, pasxod yo'qmi? Javobim mana ichlariga aka. Mana mana endigan mashinaganda. Bo'lma, restovka terilgan joyi ham yo'q. Restovka terilgan joyi ham yo'q, ha? Bo'ldi aka, ichlarini ko'rsataylik salonlarni. Mana. Xo'p. Mashinamiz saloni ko'rib turibsiz. 142 ming. Nech qan? Xo'p, ko'rsatib bering, ag'dan o'tib, aka. Mana 140 ming 500 yo'l yuribdi. Xo'p, mashinaning holati ideal. Bu doktor mingan mashinam bu endi? Doktor mingan mashinam. Orqasidan bir ko'rsataylik. Xo'p, aka, buni nech pul deyapsizlar? Buni 7 ming. Necha tushib beradi? 7 mingcha tushib berasizlar-a, bozor bo'ldimi aka? Bozor qilib. Qanchaga eng baland bermadingiz? Qarab turibdi. Aka, buni qanchaga bermadingiz? Eng baland 68 ga beramiz. 68 ga berib yuborasiz-a, bo'ldi aka. Bu masalan telefon raqamingizni aytib yuborasiz. 490 490 93 li 490 78 70. 78 70 ismingiz nima? Hakimboy. Hakimboy aka, telefon qilib bemalol murojaat qila olasiz. Aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. 2013 yil chiqqan Nexia 2, kraskasi toza, lyuks konditsioner. 1.6 lyuks konditsioner mana. Mashinamizni mana ichki qismi ko'rib turibsizlar. Xo'p. Mana kraskasi toza buni ham. Mayda-chuyda pitno chiziq-miziqlari ham yo'qmi? Bo'ldi aka. Buni yurganlari qancha bular? 176. 176 ming yo'l yurgan. Mana mashinamiz. Mashinaning saloni mana. Umumiy ko'rinish ko'rib turibsizlar. Xo'p, gazmi aka bu? Ha, 100 ta. 100 ta temir gaz balon-a. Orqa tarafdan ko'rinish. Aka, bunisi nechi pul? 6200 ga berasiz-a? Bo'ldi aka, bunga telefon raqamingizni aytib o'ring. 93 li 490 0550. 0550 ismingiz nima? Jobirxon. Jobirxonga telefon qila olasizlar. Jobirxon aka, telefon qilib bemalol murojaat qila olasizlar. Ma'qul kelsa. Kraskasi toza mashina ekan. Xo'p aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Nexia 2 Lux. Lux konditsioner 2010. 2010-chi yil chiqqan, 100 ta temir gaz balon, kraskasi 15%. Balonlarning holatini ko'rib turibsiz mana. Mana 100 ta temir gaz balon, salonni ko'rsatamiz bo'lmasa. Xo'p, demak, ko'rib turibsiz mashinaning saloni. Ichki saloni orqa tarafdan ham umumiy ko'rishini ko'rsatamiz. 100 ta temir gaz bo'lmagan, birinchi gaz baloni ko'rsataylik.
خوب منه تیمر گاز بالون کورسیت همیز منه تیمر گاز بالون منه زپاس که بالون جوی دیگه منه کورترسله منه چیمی شلوات دیو با کپوته کیت همه که اینده منه نکسیمز اکه به نیچ پل qancha yurgan bunisi? Bunisi 296 ming yurgan. 296 ming yurgan. Xo'p, necha pul deyapsiz buni? Necha pulga? 5.5 mingga bera olasiz. Aka, bunga telefon raqamingizni yozib yuboring. Bunga 99. 99 lik. 976. 303007. 303007. Abdurashid. Abdurashid aka telefon qilib bemalol murojaat qilasiz. Aka, rahmat, bozoringizni bilsin. Navbatdagi mashinamiz Nexia 2 2012 aka. Kraskasi qanaqa buni? Toza mı? Mayda çüyde pitno mitnoları yani yok çizik çizik. Bor kichkina meje toza. Ana shitta kichkina joyda bor, qolgan yer toza, jiddiy shikast yetmagan. Motor rasxod pasport yo'qmagan. Akkumulyatorlar hammasi yaxshimi? Motor qilib qo'yilgan, ha? Xo'p, 2012-yil. Probegi qancha buni? Yurgan. 260. 260 ming yo'l yurgan, ha? Salonni ko'rsataylik. 68. Mana ko'rib turibsiz mana. Magnit forlar o'rnatilgan. Oldi shunga qilingan, ha? Xo'p. Mana saloni. 4 ta baloni yangi, ha? Bo'ldi, ko'rsatamiz bo'lmasa mana. 4 ta baloni yangi. Gazmaka bu? 100 talik temir gaz bo'ladi yo 80 talik? 100 talik. Zapaska baloni joyida ekan, ha, mana. Zapaska baloni joyida, orqasi ham yaxshi ahvolda. Xo'p, aka, buni necha pul deyapsiz? 6800 bozor bo'ldimi aka? Bozor bo'lmadi. 6800 kam bo'l, bozor qanchaga bermadingiz? 6ga berdim. 6ga bermadingiz, undan tepasi telefonlasha olasizlar. Aka, bo'lmasam telefon raqamingizni yozib yuborasiz. 99 lik. 99 lik. 510. 510. 6959. Ismingiz nima aka? Abdulloh. Abdulloh aka, telefon qilib bemalol murojaat qila olasizlar. Aka, variant ajdanini qilib bera olasizmi? Yo, ajdanasiga yo'q. Olmaz, bir oro yarim. Bir oro yarim qilib bera olasiz. Asosan naqdga. Aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Xo'p.